Uyga keldikda mana bunaqa oddiy suv, tuz, sariyog' solib, un solib, mana bunaqa go'shtli somsa qilib qo'yuvdim. O'shanga Muhammadga aytyapmanda, "Nimadir qilib berasanmi yeyishga?" Aytdim, "Самсушка bor", desam, Muhammad aytyaptilar. Nima, Muhammad, bitta ayting otini. Самсушка. Самсушка, lekin bu deydilar, o'zini haqiqiy ismimi deydilar, real name'imi shunaqa deyiladimi o'zi deyaptilar. Keyin aytyapman, "Ha, Самсушка, ha, mana so'rang followerlardan, shuni ismi Самсушка". No, now you like trick them, and now they know the joke. So now everybody's in the comment section is gonna say "Самсушка, Самсушка". Yo'q, to'g'risini aytadi mani подписчиklarim. Yes. И Muhammad Everybody say that. That's wrong. Everybody say that. Judayam yaxshi ko'radilar Muhammad mana shu nimani, nima edi, bodringni. И keyin buni suvini I aynib know all qolgan I know all the bad stuff. Aynib It's just- qolgan, anaqa bunaqali rangi xira deb aytasizlar, bu o'zi shunaqa, aynib qolmagan, o'zi shunaqa tuzli. You guys never had pickles before?